Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz. Mana ko'pchilik kvadrotsikl so'rayotganda samosval kvadrotsiklimiz kirib keldi. Kuzov razmerlari 1.40 ga 2 metrlik kuzov bo'ladi. Motorlari 250 kubli motor bo'ladi. 100 kilometrga 6 litr rasxod qiladi. Samosval so'rayotganlar uchun narxiga keladigan bo'lsak, narxini 50 million so'm qilib beramiz. Kvadrotsiklimizni hozirda yurg'izdirib, ko'tarib ko'rsataman. Samosval so'rayotgan kvadrotsikl. Mana shu samosval holati bo'ladi. Narxini 50 million so'm qilib beramiz. Gidra bachoklari, samosval juda ham baquvvat ishlangan insholari, orqalari zildi bortiga o'xshab mana ochilish sistemasi. Kimga shunaqa kvadrotsikllarimiz ma'qul keladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Optim olib sotamiz degan akalarimizga optim narxda ham qilib beramiz. Motor qismiga radiatorlari bor. Motor qismiga 2000 kilometr garantiya beriladi. Panelli poveshinalari bor. O'zbekiston bo'ylab zakazlarni qabul qilamiz. Kimga shunaqa kvadrotsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Undan tashqari oldida o'zini tortadigan ligotkalari ham mavjud. Faralari led holatda bo'ladi. Mana faralarni ham yoqib ko'rsataman. Juda ham chiroyli ishlangan faralari led holatda. 100 kilometrga 6 litr rasxod qiladi. Mana zamonaviy tablo. Kimga shunaqa kvadrotsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga dastlabki xizmatlarimiz mavjud. Optim olib sotamiz degan akalarimizga optim narxda ham qilib beramiz. Mana shu kvadrotsiklimizning ko'rinish holati. E'tibor uchun kattakon rahmat hammaga.